Assalomu alaykum Saroy bozor kanali obunachilari. Mana bugun biz aka-ukalar sizlarga o'zimizda molxonamizdan obzor qilib o'tyapmiz. Xudo xolasa bu yerda ikki bosh chiroyli buzoqchalarimiz bor. Aka-ukalar, shved ishqibozlari bittadan laykni bosib, xudo xolasa obuna bo'lib qo'yasizlar. Laykni gumbillatinglar aka-ukalar. Xudo xolasa obzorini qilib beraman shu ikkala buzoqchamiz aka-ukalar. Aka-ukalar, bu buzoqchalarimiz ikki dona. Endi og'il ko'rib turibsizlar, molxonamizda unchalik zo'r emas. Talabga javob bermasligi aniq, lekin boqib yotibmiz endi. Qo'ldan kelgancha boqiladi. Shu ikkala shvedchalarda. Aka-ukalar, 6 oy bo'ldi ikkalasini olganimizga. 6 oy bo'ldi. Xudo xolasa. 6 oy oldin bular 1 metrlik buzoqcha edi. 1 metr. Rovna 1 metrdan edi ikkalasi. Hozir bular 120 oshiq. 120. Xudo xolasa birisi balat bo'ldi. 120 balat birisi. Biri rovna 120. Hozir metrda imkonini qilasak, aka-ukalar, bizda yordamchi yo'q. O'zimiz molxonamizda o'zimiz obzor qilyapmiz deydi. Ha, o'lchab ko'rsatib qo'yaman aka-ukalar. Hoppa. Shu yerdan o'lchaydimi, qayerdan o'lchaydi bilmayman, to'shni gapirganda. Aka-ukalar, rovna 120 ekanda. Bu kichkinasi, kattasi 125 oshib chiqadi. Kichkinasi 120 bo'ldi aka-ukalar. Xudo xolasa o'zimiz obzorini qilib o'tamiz. O'zimizning mollar deydi-yu. Shunday gaplar aka-ukalar. Bunisi 120 bo'ldi. Bunisi 120 oshiq. Chunki bilinib turibdi-yu, balatligi. Hamma aytadi, boqish sirlari. Biznikina siri bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Boqish sirlari hech qanday sir bo'lmasa kerak deb o'ylayman-da. Boqishda qanday sir bo'ladi deydi odamlar. Bilmayman, endi bizniki siri yo'q bo'lsa kerak deb o'ylayman. Biznikini hamma qatori yemlasak kerak biz ham. Ya biz hammadan oddiy yemlaymizmi? Hammadan ham oddiy yemlasak kerak deb o'ylayman. Aka-ukalar, ana yemlarimiz. Shunda shu kosachada ertaman ikkitadan beriladi. Bunday qilib uyutib suvga, oddiy prosta suvga uyutib beriladi. Buning ichida nima desa bo'ladi? Kunjara, kepak, makka yorma hammasi bor buning ichida. Shuni chelakka solinadi, uyitiladi. Uyutib, keyin mana bunday somon, bu ham aralashma. Somon, beda, makka poya hammasi aralashma. Shunga aralashtirib beriladi. Ertaman 2 kilodan, kechqurun 2 kilodan. Albatta shu somonni o'zini bir mahal berib qo'yiladi. Somonni o'zini beriladi albatta. Endi aka-ukalar, boqish sirlari deydi. Bilmadim endi qanday sir, lekin biz shunday boqamiz. Bu sir bo'lmasa kerak, bunday molni semirtirib yo'masa hali qilish. Bu ikkalasi xudo xolasa bunisi 12 oyga chicha kam bo'ldi. 11 oylik bo'ldi-da. Unisi 9 oylik bo'ldi. Aka-ukalar. Bunisi 120 oshiq 9 oylik bo'ldi. Bunisi 120 rovna 12 oylik bo'ldi pashti. 12 oylik bo'ldi. Shu oyda oxirida 12 oylik bo'ladi. Xudo xolasa. Kurakchi chiqazmagan. Ko'rinib qolsa ko'rsataman, xudo xolasa hozir. Aqchi. Ko'rinmadi aka-ukalar. Umuman вообще yosh deydimi? Shunaqa. Yosh hali buzoqlar. Buzoqchalar hali вообще yosh.
to'lovga keldi. Keyin qishki kunida har kuni berilardi bundan. Har kuni bir qoshiqdan ertamangi yemiga qo'shib oltin gugurt har kuni berilardi. Endi 3 kunda bir berilyapti. Kunlar isib qoldi. 3 kunda bir beriladi. Hamma ham bilsa kerak bu oltin gugurt berishini. Ishtahasini ochadi. Ichidagi har xil parazitlarni o'ldiradi. Negatin mol yaltillab turadi tulab. Yaltirab turadi. Chiroyli bo'lib. Xudo xolasa oxiriga yetamiz shu mollarni. Kurakchish chiqadi. Kurakchidan keyin ham bir 6 oydan yemlaymiz-da. Bular shu ertaman kechqurun yalab turibdi deganday gapda. Ertaman shu kosachamizda 2 kosadan yemaydi. Hozir ko'rsatganimizda shunda 2 kosadan yemaydi. Bunday qilib o'yitladida. Mana bu somon hammasi bu ham aralashma. Shunga aralashtirib beriladi bir tog'oradan. Shu 4 kosa. Shu 4 kosa o'yitib qo'yilgan. Shuni olinadi-da, bu somonga aralashtirib beriladi ertaman. Ikkalasiga shuni tog'oradan 2 tog'ora beriladi. Ikkalasiga beriladi. Kechqurun xuddi shunday qilinadi. Obedda buni berib qo'yamiz. Quruq o'zini beriladi. Bu hashakni quruq o'zini beriladi. Obedda. Aka-ukalar, bizda shunday siri demayman-ku. Bizda shunday biz shunday boqamiz deyman. Endi kimda qanday boqiladi? Bir haligilar bo'lsa, aytib o'tinglar aka-ukalar, kommentga yozinglar. Bunday qanday qilsa yanada ham o'sadi aka-ukalar. 6 oy oldin olinganda 1 metr edi shular. 6 oy oldin olinganda 1 metr edi. Hozir bunisi 1.20 oshiq, 1.25 gacha. 1.20 dan 1.25 gacha. Bunisi 1.20 bo'ldi. Kichikroq. Lekin yoshi buni kattaroq. Buni yoshi kattaroq. 12 oylik, pashti 12 oylik bo'ldi. Unisi undan ancha kichkina. O'zi sifati ham aytadi o'zi deb ajratgan odam xudo xolasa. Aka-ukalar, keyin kommentga yozib o'tinglar, 100 talik shved shumi yoki yo'q? Kommentga yozib o'tinglar. Aka-ukalar, biz 100 talik shved deb shuni bilamiz. Yana bilmadim, shved ishqibozlari xudo xolasa kommentga yozsalaring bilib olamiz. 100 talik shved deb shuni aytadimi? Endi qo'y. Erkalama. Har kuni qilmayotgan qilig'ingni qilmagan endi bugunga kelib. Aka-ukalar, kanalda bardavom bo'ling. Xudo xolasa shu ikkala buqachamizni oxiriga yetganimizda bitta taroziga olib borib bitta-bittadan yengil video syomka qilamiz. Orada yana yengil syomka qilib o'tamiz xudo xolasa. Aka-ukalar, kanalda bardavom bo'ling. Like gumbillating. Obuna bo'lishni unutmang. Bizda hozircha shunaqa yangiliklar aka-ukalar. Sog' bo'lasizlar.